shukurning turi ikki xil bo'ladi azizlar. Birinchisi til bilan bo'ladigan shukur. Mana xalqimizda o'zingga shukur degan so'z bor. Arabchasiga alhamdulillah deymiz. Bir insonni yaxshilikka yetakladingiz, amr ma'ruf qildingiz. Bu ham shukur. Tilni bergan Allohni tilni yaxshilikka ishlatyapsiz. Nahiy munkar qildingiz, bir insonni yomonligidan to'sdingiz. Do'stim, qilmang shu ishni. Mayli, kechiring siz, kechirimli bo'ling dedingiz. Bir inson yomonligidan qaytdi. Demak, siz til bilan shukr qildingiz. Hamd etdingiz. Ya Rob, meni ertalab uyg'otding, tanamni sog' qilib uyg'otding. Turudim, dasturxon to'la ne'mat. Tanovul qildim. O'zingga shukrlar bo'lsin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah dedingiz. Bu ham shukr til bilan bo'ladi. Tasbih aytdingiz, Allohni ulug'ladingiz. Subhanallohi va bihamdihi. Subhanallohil azim dedingiz. Bu ham shukr. Tahlil aytdingiz, la ilaha illalloh, la ilaha illalloh yoki Allohu akbar, Allohu akbar deb tinimsiz takbir ettingiz. Bu til bilan bo'ladigan shukrdir. Lekin shukrning o'zi faqatgina til bilan ado qilinadigan amal emas. Shukrning ikkinchi bir turi a'zolarning xatti-harakatidir. Mana hozir namoz o'qiyatimizmi? Demak, bu jismimizga bergan Alloh taoloning jismiga shukr bu. Ya'ni shu qo'limizni, oyog'imizni haqqini to'layotgan bo'lamiz. Bir oshxonaga kirsak, taom yeganimizdan keyin haqqini to'laymiz. Alloh taolo bizga yaratib qo'ygan bu jismni haqqi, demak, yaxshi amalni qilish. Yaxshi amal nima? Avvalo namoz o'qish. Namoz o'qiyapsiz, demak, siz jismingizni shukronasini qilyapsiz. Roza tutyapsiz, jismingizni shukronasini qilyapsiz. Zakot beryapsiz, haj qilyapsiz, demak, siz shukr qilyapsiz. Alloh bergan dunyodan infoq, ehson, sadaqot qilyapsiz. Siz bilingki, demak, berilgan dunyodan Alloh yo'lida ishlatib, Allohga shukr qilyapsiz. Demak, buni ulamolarimiz jismoniy shukr deydilar. Umar roziyallohu anhu bir kuni bir kishini, "Ey Robbim, meni ozchiliklardan qilgin", deb duo qilayotganlarini eshitib qoldilar. Faqat gap shu ekan. "Ya Rob, meni ozchiliklardan qilgin. Meni ozchiliklardan qilgin", deb duo qilayotganini ko'rib qoptilar. Shunda haligi insonga qaratib, "Nima uchun sen bunday duo qilyapsan? Qattan o'rganding bu duoni?" dedilar. Shunda haligi inson aytdiki, "Va qalilum min ibadiyash shakur." Alloh taolo aytdi, "Bandalarimdan juda ozlari shukr qiladi", dedi. Ana shu oz insonlarni qatoriga meni qo'shgin deyapman. Insonlar ko'p, 100 ta odam o'tirib, shundan 10 tasi shukr qilish mumkin, 90 tasi yeb tabiatda, endi bu tabiatni bergan ne'mati deb turib ketaveradi. Lekin 10 tasi aql yuritadi. Bu ne'matni bizga Alloh berdi, shukr deya. Demak, kammi shukr qiluvchilar? Ne'mat hammaga bir xil, lekin shukr qiluvchilar kam. Haliga sahobiyning duosi shu edi. "Ey Allohim, meni ozchiliklardan qilgin" degani, sen aytdingki, juda kam bandalarim shukr qiladi deding. O'sha kam bandalari qatoriga meni ham qo'shgin deb duo qilyapman, deb Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga javob qaytardilar. Shunda Umar radhiyallohu anhu, "Ey Umar", dedilar odamlarni oldida. O'zlariga o'zlari aytyaptilar, "Ey Umar, sendan ko'ra hamma inson biluvchiroqdir, seni biliming yo'qdir", deb u kamtaroni xalqqa o'zlarini e'lon qilgan ekanlar. Qara, bir bandasi, bir sahoba Allohga shunaqa duo qilyapti, sen bilmasding shuni. Bilginki, bu insonlar sendan-da bilimliroq, sendan ko'ra taqvoliroq, deb o'zlarini kamtar tutayotibdilar. Ana shu ma'noda Alloh taolodan siz va biz Umar radhiyallohu anhuni bu eshitgan va hatto harakat hayotda qilgan duolar shuki, "Ya Rob, mana ozchiliklardan qilgin", ya'ni shukr qiluvchilardan qilgin deb Allohdan so'rashimiz kerak bo'lar ekan.